Dadamga havas qilib shu sohaga kirishga harakat qildim. Karimova Barno talabchan qiz, topshiriqlarni o'z vaqtida bajaradi. O'zim juda xohlab, orzu qilib kirganman, shu kasb tanlaganman. Kelajakda Karimova Barno sohamizni yetuk kadrlardan bo'lishini ishonaman. Hech qachon bu sohada xizmat qilayotganimdan afsuslanmaganman. Ichki ishlar sohasida o'z faoliyatimni davom ettirib kelyapman. Ayni damda qahramonimiz kichik serjant Barno Karimovadir. Ichki ishlar organlarida mehnat qilayotgan xotin-qizlar va ularga yaratilgan sharoitlar so'nggi yillarda ancha ijobiy tomonga o'sishga erishdi. Prezidentimizning gender tengligi va xotin-qizlarning jamiyatdagi o'rnini oshirishga doir olib borayotgan siyosati natijasida ichki ishlar organlarida xotin-qizlarning ishtiroki sezilarli darajada oshdi. Ular nafaqat huquqni muhofaza qilish, balki huquqiy ta'lim, ijtimoiy soha va boshqaruv tizimida ham faol ishtirok etmoqda. Ana shunday yaratilgan sharoitlardan unumli foydalanib, bugungi kunda o'z hayot yo'lini xalqimiz tinchligi va osoyishtaligi yo'lida bog'lagan yosh kadrlardan biri kichik serjant Barno Karimovadir. Ichki ishlar organlaridagi dastlabki faoliyatini 2004-yil Mirzaobod tumani Ichki ishlar bo'limi migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish guruhi inspektori lavozimida boshlagan qahramonimiz ayni damda Guliston tumani Ichki ishlar bo'limida xuddi shu lavozimda mehnat qilmoqda. Ichki ishlar sohasiga kirib kelishimga sabab dadam bo'ladi, chunki dadam prokuraturada ishlaydi hozirgacha. Dadamga havas qilib shu sohaga kirishga harakat qildim. O'z ustimda tinmay ishladim, mehnat qildim. Nafaqat dadam, akam ham davlat xavfsizlik xizmati xodimi bo'lib ishlaydi. Bu ham meni yanada ruhlantirdi ichki ishlar sohasiga ishga kirishga. Va hozir shu ichki ishlar sohasida o'z faoliyatimni davom ettirib kelyapman. Samarqand davlat universitetini amaliy psixologiya yo'nalishini tugatganman. Hozirgi kunda esa yuridik fanlar institutida 2-kurs talabasiman, yurisprudensiya yo'nalishida tahsil olib kelyapman. Bugungi kunda Guliston tuman ichki ishlar bo'limida migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish guruhida inspektor lavozimida o'z faoliyatimni yuritib kelyapman. Xizmat vazifam asosan fuqarolarga ID karta tarqatish, xorijga chiqish biometrik pasportlarini berish, bundan tashqari fuqarolarni doimiy va vaqtincha ro'yxatga qo'yish, nogironligi bor va ijtimoiy himoyaga muhtoj fuqarolarga yordam ham ko'rsatamiz. O'zim juda xohlab, orzu qilib kirganman, shu kasb tanlaganman. Hech qachon bu sohada xizmat qilayotganimdan afsuslanmaganman. Sportda ham faolman. Asosan yugurish, voleybol, tennis kabi musobaqalarda faol ishtirok etganman. Yoshligidan har bir ishda talabchan, o'ziga yuklatilgan vazifalarni sidqidildan amalga oshirishga odatlangan Barno Karimova bugungi kunda safdoshlari orasida ham yaxshi hurmat va e'tiborga sazovor bo'lib ulgurgan. Doimo fuqarolarga xushmuomalalik bilan munosabatda bo'lish, imkon qadar ularga tez va sifatli xizmat ko'rsatish uning asosiy ish mezoniga aylangan. Barno Karimova bilan qariyb bir 6 oy, 7 oy bo'ldi. 2024-yil kelgan. O'sha Guliston tuman ichki ishlar bo'limi migratsiya fuqarolarni rasmiylashtirish guruh inspektori lavozimida ishlayapti hozirgi paytda. Karimova Barno talabchan qiz, tarbiyasi ham yaxshi, bilimga chanqoq, topshiriqlarni o'z vaqtida bajaradi. Tushunmagan narsaga desam so'raydi bizdan, ustozlardan so'raydi. Ish faoliyatida hozirgi paytda o'ziga yarasha hurmat orttirib, hamkasblar oldida ish faoliyatini yaxshi olib boryapti. Kelajakda Karimova Barno sohamizni yetuk kadrlardan bo'lishini ishonaman. Barno Karimova bilimga chanqoq xodimalardan biri. Bo'sh vaqti bo'ldi deguncha tuman ichki ishlar bo'limida tashkil etilgan kutubxonada o'zbek va jahon adabiyoti durdona asarlarini mutolaa qilishni yaxshi ko'radi. Shuningdek, Barno Karimova sport musobaqalarida ham faol ishtirok etib, hozirga qadar bir necha bor sovrinli o'rinlarni qo'lga kiritishga erishgan. Ayollarning ichki ishlar organlarida faoliyat yuritishi nafaqat jamiyatning huquqiy ta'minotini mustahkamlashga, balki mamlakatdagi umumiy ijtimoiy barqarorlikni oshirishga ham katta hissa qo'shadi. Ular huquqni muhofaza qilish, jinoyatni oldini olish, qonunbuzarliklar bilan kurashish kabi faoliyatlarida faqat o'zlarining kasbiy mahoratini ko'rsatibgina qolmay, balki o'zlarining misollarida ko'plab yosh avlodlarga ham namuna bo'lib kelishmoqda.